Kelibsiz, Assalomu xush alaykum. kelibsiz. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Salomat bo'linglar, joninglar sog' bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Ko'hna Xo'qandi latif, ya'ni Qo'qon azaldan haqiqiy Xudo bergan iste'dodlar yurti bo'lgan va hozir ham bundan mustasno emas. Albatta, hozir mana tем shundoq более Qo'qondan mustasno emas. Haqiqiy bir ajoyib shoir, ajoyib bir qalam sohibi Vohid Asad shunday yozibdilar: "Ayollarga maslahat. Sizdan doim rozi bo'lsa eringiz, jahannamda kuymas etu teringiz, jannat bo'lar bo'ladirgan yeringiz. Kutib oling har gal erni erkalab, xursand bo'lib ketsin sizdan ertalab. Tilingizdan asal tomsin, bol tomsin, mehringizdan bor vujudi uyg'onsin. Bir so'z ayting, so'zingizdan dil qonsin. Ey, shirin so'zga ilon chiqar o'rmalab, muhabbatga ko'mib tashlang erkalab. Ey, fayzu barakaga to'lar uyingiz, quvonchlardan ko'klarga yetar bo'yingiz, alamdan mas ishq o'tida kuyingiz. Nozu karashmalar bilan erkalab, suyukligim deb uyg'oting ertalab. Voy voy. Oqshom kechroq kelsa qovoq uymangiz, qayerda yuribsiz deb ham so'rmangiz. Er sevgisi oshqozondan bilsangiz, nima yeysiz deb so'ramay qo'ysangiz erkalab, hushyor bo'ling, ko'cha to'la ertalab. Oo! Nur yog'ilsin sizni ko'rgan ko'zidan, nur yog'ilsin sizni ko'rgan ko'zidan, kerak bo'lsa o'pib qo'ying yuzidan. Pul kerakmi, ming aylanib o'zidan, sultonim deb oyoq qo'lin uqalab, mehr berib so'ng pul so'rang erkalab. Axir shuku farzandlaringiz otosi, odam borki bo'lgay uning xatosi. Erkaklar ham shirin so'zning gadosi, har ko'rganda qo'yavermang bir talab, ketib qolsa shahar to'la ming talab. Ko'zingizni ochib ko'rganingiz shu, yaxshimi yomonmi suyganingiz shu. Ha, nikoh kuni rozi bo'lgandingiz-ku. Xursand bo'lib turishi uchun ertalab, so'raganin darrov bering erkalab. Va ishoning, ishoning siz, sizda qolar hayoli. Axir siz-ku uning suygan ayoli. Hey. O'zingizga qarang bo'lib iboli, ayb topolmasin sizga bir qarab, juftu halolingiz quchib erkalab, xush kayfiyatda turish uchun ertalab, muhabbatga ko'mib tashlang erkalab." Vohid Asad qalamiga mansub. Hay, davom ettirar ekanmiz. Men ostindan nostalgiya qilmoqchiman. Chunki birinchidan shogirdlik burchim va farzandlik burchimni ado